Assalomu alaykum kanalim a'zolari. Kanalimga yana bir bora xush kelibsiz. Sizlar bilan g'oyibona ko'rishib turganimdan xursandman. Men sizlarga bugun gulli somsalar tayyorlab ko'rsatmoqchiman. Buning uchun bizlarga oldindan elangan 300 gram unga xolodilnikka qo'yilgan margarinimizni qirg'ichdan o'tkazib, unimizga yaxshilab uqalab olamiz. Undan so'ng bir dona tuxumimizni oqidan sarig'ini ajratib olib, sarig'ini yuziga surtish uchun olib qo'yamiz va oqini xamirimizga quyamiz. 150 gram kefir solamiz va aralashtirib xamir qorib olamiz. Xamirimizga yaxshilab ishlov beramiz va salafan paketga solib qo'yib, birozga tindirishga olib qo'yamiz. Va bu orada xamirimiz tingunga qadar nachinkasini taxlab olamiz. 400 gram go'shtga bir dona piyoz va tabga ko'ra tuz va ziravorlarni solib aralashtiramiz. Mana nachinkasi ham tayyor. Endi xamirimizni salafan paketdan olib, yana bir bor yaxshilab ishlov berib, bo'laklarga bo'lib olamiz va dumaloq shaklga keltirib olamiz. Ko'rib turganingizdek xamirlarimizni dumaloq shaklga keltirib oldik. Endi buni birin-ketin yoyib olamiz. Yoyib olganimizdan so'ng vilka yordamida shakl berib, mana shunday holatda pichoq bilan kesib olamiz va qiymani solib bukib olamiz. Diqqat bilan e'tibor bering, bukish jarayonida xamirimizni bu tomonini o'girib olamiz. Shunda xamirimiz chiroyli va biz kutgan holat chiqadi, gullik. Har birini shu tartibda bukib olamiz. Mana gulli somsalarimiz tayyor. Endi olib qo'ygan tuxum sarig'imizni birin-ketin ustiga surtib chiqamiz va tabga qarab bezab chiqamiz. Men qora sedanadan foydalandim. Bu o'zi sizni ixtiyoringizga bog'liq va qizib turgan duxovkada 150 gradusda 20-25 minutda pishirib olamiz. Agar videoyimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, kommentariyada fikr va mulohazalaringizni qoldiring. Obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna tugmachasini bosishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog'lik, salomatlikda uchrashguncha xayr. Sizlarga yoqimli ishtaha.